Hey yo, hamiz lawin dostlar sizlər bilan Z doyin dostlar bugün görüşəcəklər. Bugün dostlar bilan estate agent simulatordamız. Yəni dealer satıcı, uy satıcısı, uy arendator simulatordamız. Dostlar görüb görgənlər pulum 126000. Aldığı seriyada eşələdə bolsa mən yemədə mən bir də satıb aldım. İşçi aladığan qıb mən. 750 ikən keyingisi məndə hazır 243 var. Hazır indi almayız çünki bizdə bir də var, lakin bir də işimiz var dostlar. Lakin qaraylar. İşçini qanaqa sosa bolar ekan? İşçini köçədəki adam aldığı barıb mana borsa bo'lar ekan. Prima я могу собрать вас в 5 арендую платы каждый день. Мне нужна зарплата в размер $200 в день. Мы же кое-что обдумать увидимся позже. $200 дуатты бу 5 күнге, яғни 5 үйде 5 күнге 5 үйден аламан дуатты. $200ге дуатты. Хоп. Мен опадан сұрап көреміз. Мен расымдағы башаран қарайлар, мен мына қарайлар. Яз емес недвижимость, короче. Надеюсь, вам нравится наш город. Спасибо. Хоп. Bu bilan gapimiz o'xshaydi. Dostlar, keyin anchadan beri video chiqmayapti. Oldindan uzr so'rayman. Telegram kanalimda borlar biladi, shu balansim va balans yurib sal vaqtim bo'lmayapti. Сколько могу судить, не так уж много спасибо информации. Ано boyaga opaga keyin gaplashamizmi? Menda opa o'zlari yo'q. Xo'p, qaranglar. Men bu uyichi arendasini gaplashib ko'raylik, qancha deyotgan ekan. Bari ham 126 ming pulimiz bor. Bir nima qilishimiz kerak. 53 ming deyotgan ekan. Вы агент недвижимости, надеюсь, вам понравится мой дом. Цена за один месяц составляет всего 53 тысячи долларов. Хоп. Сопли мы с калькуляторе крамы. Масалан, 53 мин долларов, 53 мин. 53 мин, я прошу, 53 мин долларов. 30 ге, 1766 дан тоғыр кеватты. 1766 болса, қарайлы. Күніге кәмеде бұны бізі 10 мин ге берамыз. 10 мин ге көпейтірамыз 30 ге, 300 мин. Хоп, это слишком высокое предложение, добрый день. Эта цена кажется немного высокой. Хоп, харе, сам 53 минут откинулся, 50 минут, видите, сам. Может ли сделать 50 тысяч? Болт 50 минут алды, дослы, 3 минут, узмыз, янымыз, я алды, уй, джудем котты, 45 ты. Кен, дослы, машина алычим, 10 минут нам будет, дослы, короче, ванычи, нормальный плюс сам, забуйте. Нормальный пулис там, если еще норили, будет нормальный пулис там. Нормальный пулис там, азар. Бренчоп, мусорлана, олеп. Мабула, тоже лес, я рекарел. Азар, маши, уйти, что-то трошик, он меня хлади, сото дьям, усе, бзе будет кем, да, ермата мебел опьян, чунки, бзе, уйти, мебел, так, лебят, ты, мебел на копию, маши, мебел, маши, уйти, просто хама, мебел, на хам, вообще, воля, да, ген. Ули, маки, маши, уйти, аренда, и вера, узам, уйти, кролем, а. Bilasizlar, yer sotib olganman mana masjiddan, yaqin mana masjiddan yaqin joydan. Yer sotib olganman, lekin hali ham uy qurishni boshlaganim yo'q. O'tga tez orada boshlash niyatim bor. Qachon boshlayman? Pulim bo'lganda boshlayman albatta. Qachon boshlayman? Ha, bu o'yin ham do'stlar tez orada otkrizi do'stga chiqadi, ya'ni sotuvga. O'shaning uchun kim olmoqchi bo'lsa, 3 qavatli ekan uy, vashshay va. Uq, buning yana ishi bor ekan. Buning 53 mingga lekin zo'roqmiz uyga do'stlar. Endi bu uyga bugun bugun polni remont pemontlar bilan shug'ullansak, ertaga mana shu joyga sotuvga qo'yamiz. Kamida bir 20 mingga sotish kerak edi bu uyni, eng kamida 20 mingga. Eng kami 20 ming, mana shu 3 qavatli uy bir 30 ming, 40 ming ham to'g'rilasa bo'ladi. 50 ming lekin bir oyga juda ham yaxshi narx deb bilaman men bu uy uchun. Chunki bunda o'ylab qarasanglar 50 ming 50 mingda do'stlar qaranglar, 10 mingdan hisoblaganda ham 30 kunga 300 ming bo'yapti. 50 ming olib tashlasangiz 250 ming yoningizda qolyapti. Yana olgan uydagi mebellarni hisoblash kerak, boshqasini hisoblash kerak. Mana shu pastda qoldi-yu o'sha. Da pastda qopti. O'shalarni hisoblasangiz, tutda-tutda vaqti kopeyka pul bo'yapti. Просто kopeyka pul bo'yapti. Hali mashina sotib olishimiz kerak lekin. Biz bilasiz, laboyimni sotib yubordik. Labo ketdi, quloq urishib. Nimaylar, labo ketdi, ketdi. Obro' ketmasin. Yangi mashina oldi, eng muhimi shu. Shu turishida 10 mingga sotiladigan uy bo'lsa, hozir mebel pebelni qo'ysa nech pul ketar ekan? Vashiy qiziq bo'qdi. Hop, aboy. Aboy nech pul ekan? Lassa. Uy toza bo'ldi, sekin hozir polga o'tib. Qo'lga o'tib uyga o'tish kerak. Mana men bitta sotib olganman uy yerni, mana o'zim mana uy o'zim uyim mana men bitta polni mana qurishim kerak. Bu yoqqa uy qurgani ham yarmani narsa kerak menga. O'shaning uchun ham
O'shaning uchun ham ishlashim kerak xullas. Ko'rib turibsizlarmi, bu oilam bilan bo'lgan отношения 10% ko'tarildi, xotinim ketib qoluvdi. O'rniga bilmadim kimni tashib ketgan. Opasini tashib ketdim oldingi safar, kimni tashib ketdi bilmadim. Kimni tashib ketgan bo'lsa ham, uni tashib ketdi. Xullas, tashib ketdi-da xullas oldingi safar kimdir. Kimdir bilan yashadim 1-2 kun. Bilmayman kim u. Roje xotinimi, roje xotinim emas deydi. Hozir men mashina sotib olamiz, Raptor-ni, Ford Raptor adashmasam bu. Da, Ford Raptor. Narxi 22 ming ekan. Sotib oldik, Sesko avtomobil. Yapıyor. 06 KDF, 06 Ankara adashmasam. Ankara edi. Hozir birinchi bo'lib oladigan narsamiz ham tashqaridagilarni olamiz. Tashqaridagi narsalarni olamiz. O'z sklad qanaqa ekan? Voy, voy, bu sklad vashik otdi ekan, vashik zo'r bo'lmasa. Bemalol mashinaga hamma narsani joylashtiramiz hozir. Ya'ni normalni uy bo'ladi, chunki uy normalni bo'ladi. Xaldinligimiz ham bor, shkafimiz, kravatimiz bor. Nima kerak bo'lsa hamma narsamiz bor hozir bitta bizani. Ya'ni 2ta, 3ta narsa kerak bizga hozir. Nima bo'lsa hammasini mana olib joylashtirib tashlayman, chunki hozir uy qopda bilasizlar. Mana bularni olib tashlaylik. Hamma narsa, короче, mana shu yerda hammasini joylashtiramiz. Hop, qaraylik, bizga kerak bo'lgan narsa safe. Safe olamiz. Divan kerak bo'ladi, to'shna, shkaf kerak bo'ladi, to'shna bu bularni yotoq xonasiga. Hop, televizor to'shna kerak bo'ladi. Bu yerdan yana nima kerak bo'ladi bizga? Xolodilnik, xolodilnik yo'g'ida xolodilnik kerak bo'ladi. Bu yerdan bizga yana nima kerak bo'ladi? Hop, pianino kerak bo'ladi. Kreslo kerak bo'ladi. Eman bu divanda kerak bo'ladi. O'zi mebel ko'p edi deyotim, chunki mebel bilan qolmadi u. Hech lampochkalar to'shna kerak bo'ladi. I mana bunaqa narsa olamiz. Gul bor. Mana buni olamiz. Bo'ldi, ketdik. Mana bu nima? Ab korobka ekan, bo'ldi, bo'ldi. Hop, endi. Parsaj bo'lib ketdi, yo'q vashi. Utopiya. Uy qattiq uy sotib oldim men o'zi. Mana bu uy oldim-a? Dada, mana shu uy oldim. Dada, mana shu uy. Sekin orqasi bilan joylashtiramiz uni. Takrab o'tamiz, hop. Kravatni olamiz. Kravat tepa qavatga, hop. Spalniyni qayerga qilamiz? Spalniyni necha? Yo'q. Chardakka qilish kerak spalniyni, mana bu tepa qavatga. Yo'q, bu yoqqa sklad qilamiz uch. Mana bu ikkinchi qavatga qaraylik, mana bu yerga spalniyni. Spalniy bu yerga. Mana bizga shkaf kerak bo'ladi, to'shna. Hatto mana. Shkaf to'shna kerak bo'ladi, shkafmi? Eshigi qayerda? Shkaf eshigini ar tomonda ekan. Shkafchi. Joyga yaqin qo'ymaslik kerak-da. Bilmadim hozir uy 20 minggacha olib chiqa olamizmi yo'q bilmadim. Uni vроде chiqish kerak, lekin 20 mingga xaldinikka olamiz. Oshxona mana bit oshxona qat qilamiz bizlar. Mana bitta oshxona qilamiz uchida. Mana bitta oshxona qilamiz. Chiroyli bo'lib turadi oshxona uchun, normalni vроде. Ochiq joyi uni baribirga ham. Normalni. Hop, bizga kerak bo'lgan kerak bo'ladi. Yana bitta shkaf kerak bo'ladi mana bitta. Uchib uch shkaf ham kerak bo'ladi. Yo'q, buni olib qo'yaylik. Yo'q, zaldagi qilish kerak nambarda tugamdiki, imamdiki televizor ko'radigan joy qilamiz, ana qilamiz, bunda shkaf qo'yamiz. E, yana nima kerak bizga? Divan, to'shna kerak bo'ladi. Uji divanni ham yerga qo'ysak bo'ladi. Yo'q. Nima mundoq? Shundoq qo'yamiz divanni. Keyin kichkina divanni olib qo'yamiz. Mana bundoq qilib bu yoq televizor emas, manimcha chista o'tiradigan joy qilamiz. Chista o'zi mana bunda yana nima bor dedi. Давайте mana buni olamiz. Chista bilan o'tiradigan joy qilamiz. Gaplashib, bola chaqalar bilan o'tiradigan joy bo'ladi. Chista svoyski joy. I mana bitga pianinani qo'ysak. I pianinada o'tirishga mana bunaqa stolchik qo'ysak. O'zi 45 narsa qo'ysa bo'larkan, men endigina
Nechta qo'yaman? 8 9 bu bilan 9 narsa 12 mingga zo'rg'a chiqardik. Bilmadim nech pul ketadi o'zi bu. Qimmat ketmayotganga o'xshaydi, qimmat ketmaydiganga o'xshayapti-ku, mayli. Qo'limdan kelgancha harakat qilish kerak. Mana bu vashe g'alati qurgan ekan bor-ku. Bilmadim. Anadir. Menga chiqsa g'alat keldi, juda g'alat ko'rindi. Hop. Olamiz televizor eng kerakli narsalardan biri bo'lgan televizorni olib qo'yamiz hozir. Hop, televizor nima uchun qo'yasan? Bu o'tiradigan joy, hamda o'tirib oyoq kiyib kiyiladi. Televizor olib qo'yamiz, mashinada o'tursin televizor mayli. Hop. Hop, kreslani Ben de koyup koyuyorduk kreslanı. Lampçıkanı bize bunu lampçıkanı alıp gidip de koyuyoruz lampçıkı. Dom etmemiz, dom etmemiz. O zaman bu tıkı narsa kem koyayım ben de. O zaman için yeri koyup peşimiz var mı? Narsalarını. Çırağı mesela. Lampçıya koysak. Bunda koysak. Tuş. Hali işimiz tükemez bizden. Sol stullarını bunda koyup taşıyımız. 15 kop çıkış yeri kurulası bu bilmadım. 15 kop çıkışı var mı kendi? 14.63 14.218 paniyatta 15 kop çıkmadı bu da. 14 minge Rudy normal. Yok ben bunu asıl hiç bulmayayım bu attı. Üge barıp geliş gerisi başına. Shunga borib kelish kerak, narsa olib kelishimiz kerak uydan hozir boshqa. Man bu uyni nima sotarmikan, nima qilarkan, shukutga yurganligi. Man kim kirib ko'rmadi hali. Bu yerda nima ekan? Nima qoldi bizda? Men buni olishimiz kerak. Hop. Televizorni. Osh qop mana. Men to'shni kerak bo'ladi. Save. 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 Televizor. Tumbichka. Qo'l bersinglar mumkin, nega hammasini bitta uyga qo'yasizlar deb. Qo'yasiz deb. Qo'ysan deb. Umuman farqi yo'q. O'zi bo'lsa bitta uyga qo'yotganim. Bu uy katta do'stlar. Qimmatli. Olib chiqib ketishimiz kerak buni. Ham bir oyga 50 mingga oldik. Hozir to'g'ri plusga chiqdik. Polibon plusga chiqamiz, lekin yanada ko'proq plusga chiqmoqchiman men bu uydan. 250 ming emas. Kamida 300 ming qolishini xohlayapman bu uydan. Ya'ni ko'proq qolishini xohlayapman. O'sha uchun. Tumbuchkani olamiz. Vashi katta tumbuchka ekan bu. Seyflarni hammasi tamoman taxlab tashlaydi. Vaqtida pul taxlaydi boradi boy hech kimda. O'zi hamma narsani birinchi paytda taxlasa bo'larkan. Hali uchun hozir maksimal narx 15 ming bo'lsa biz 15 mingdan sal kattaroq qilib 15 mingga yetib qo'yamiz bu uyni. 15 ming naqd qimmat o'lib ketmasa hozir uy narxi. Chunki ikkita televizor, endi televizor eski uyni baribir ham televizor. Olasanmi yo'q? Olasanmi yo'q televizor, lekin olasan qarachi. Televizor bo'lsa olasan, mashina olasan. Bo'ynimda o'sha bo'yni. Baxtiyor. Hop. Tumbichka yana bitdi. Bularni qaranglar, bu uyni ham arenda tugagandan keyin hamma mebel olib ketish kerak, bilasizmi? Qanaqa problem bo'ladi, hammasini olib ketish buddan. Qosh qolmadim. Yo'q qolmadi. Yo'q, xiranishi yo'q bo'ldi. Qaranglar, bo'lmasa bir qit qilamiz. Hop.
Manşette olamız. İnformatik domis dana sana. Niye sana no? Hop. Rasım oğul işkere bu uyuyor. Tuşun rasmını oğul işkere deken. Rasmın olması bu muydu bu uyuyor? Oldu. Bakalımız web uy rasım yok olmaz. Bu rasım bütke bu bütke bu bütke bu. Arayla. 15.000 koysak. Yirmi bin koysak. 19.000. 17.000. 17.500. Normal. 17.500 normal dostlar. Hoş kalkulatora kiramiz. 17.500. 17.000 hisoblaylik. Qani? 17.000 dan ko'paytiramiz 30 ga 510 ming bo'lar ekan. Bundan minus 50 qilsak normalni foyda qilyapti lekin do'stlar. Normalni foyda qilyapti. Normalni foyda qilyapti. Ish zo'm ming do'stlar, bitta uydan 510 ming o'ylasam, bir oyda bitta uydan 510 ming qilyapti. Ya'ni men o'yindan tashqari ham yana o'ynashim kerak degan bu o'yinni. Tutib olgan bo'lsam sizlarga. Moz ishchi topishim kerak. Uyga are har kuni arendalar yig'ib yuradigan. Daniye boyat. Daniye boyat. Tıkla ver. Hop, ofisi açtık. Bu alter işte vattı. Turizu olur konu gibi kopuyor sana. 56 milyonu kopuyor zaten. Hop, ne dost bırak. 17.500. Çin magaya kaçıyor sana dom na 23 dne. Yigirma to'rt kunga oldim. Yigirma to'rt kunga do'stlar. Yigirma to'rt kun. O'ylasam. Эй, привет, что случилось? Ты подрался? Тот, с кем ты дрался, видел обвинение и тебя штрафовали. Мы сняли деньги с твоей счета. Эй, ты что-то плюмки мои полы. Майля. Hozir. Mana bu opa bizga pul berarmikan, bizga 2 kunlik berish kerak bu. İki kunlik bermadi negadir, ulandim negadir. Ulandim 2 kunlik bermadi. Xuddi kechanikini ham bermagan edi. Ham birorta odam bormi ishchi? Opa, to'xtang. Ma iş kere ma iş kere iş. İş kere iş iş. Babuşka. $200 ge tort tava attı bu. Ne tava attı bu? Yo. Bileyim, menge 5 tava attı. Boya gene ağırsan böyle artık 5 tane. Ben kattan biliyorum. Ne kadar verirsin lan. Sal shoshib qolmanda. Mayli. Bu mayli shoshib qolgan bo'lsak ham normal. Brat, siz nima do'st? Ishlaysizmi? Yo'q, bu ishlashdan yo'q. Здравствуйте, я могу помочь. Hop.
Arenda platani oldik. Bizda 89 ming pul bor qo'limizda. Bizda ofisda ishlagan odam kerak endi. Ammo opa ishlarmikan bizlar bilan? Bo'ldi, boshlarsizmisan qanaqadir chiroyli san deyishdan bosh. Oo, arena. Ya bu qanaqadir mana shunaqa podxod qilishdan boshqa qanaqadir ish taklif qilishi bilarmikan? Ha, mana. Yo, yo, ikkita slishkim kam, menga boyiga 5 ta vashida bor. Bekon o'tkazdim de shuni. Bo'pti. Daha işliysem. Şimdi ben şuna kutudan kadar görüşüm kere de işit olurum. Kanadır abivlenya gazeteye bersem bu mitte. Aşağıdan kadar görüşüm kere tüp boyu yoksa pocadan. Yakşı yakşı. Ha, ikkita kelyaptan itdan. Ikkalasidan bittasi bo'lish kerak, to'g'ri to'g'rimi? Ikkalasidan bittasi ham bo'lmasa mumkin emas-ku. Hop. Babulya, babulya. Sizning ismingiz nima? Vot. Yo'q, 3 ta silishim kam. Do'stlar hayotda shunaqa bo'ladi mana. Bor narsani qadrga yetmaysizlar, keyin bor narsani yo'qotganingizdan keyin bo'pti. Bo'pti, o'rtaga ishxonaga. Bor narsani yo'qotgandan keyin do'stlar mana shunaqa qadrga yetasiz hamma narsani. Jon uchun hamma narsani borida qadrga yeting. В результате внезапного рейда полиция была ликвидирована крупная группировка в этом районе. Несколько подозреваемых были задержаны. Жители района высоко оценили эффективную работу полиции. Ежедневно это то, что происходит с нами, пока мы строим другие планы. Альянс Сондерс. Манхотта на маске бы? Манхотта на маске бы? Да, что-то за нами герой я на баштаде не ванда. Йокам, яка вора, да? Шалунь, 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 да, не то слово, дидюн. Shoh, shoh, shohligi bor. Kimam o'zi mana kirib ko'rdingiz, mana kirib ko'rmadinglar. Mana shu yangi qurilgan joy, mana shu umuman kirib ko'rmading. Nima joy bu? Nima qiladi bu? Qani bu yerda nima gonka o'ynash kerak bo'ldi kimdir kelish kerakmi yo tushish kerak qani odam bormi bu yerda tushunmayapman. Prosta o'zimiz bilan yurishimiz kerak. Qoronarsan tushungan bo'lsam, so'rasini degan bo'lsam. Men qo'shishgan o'zi bu yog'i. Normal mashina bo'lmasa.
Açman orası neyse miye koş kendim yok. Borup geldim hani bitti kuruk atıp geldim. Bitti kuruk atıp geldim öyle gel. Çunmadım. Barbar geldim miye koşup geldim yok. Bana maş uyla ben yarası yok diyeceğim. Şu uyla saltırmaz egen en başına yakılınmaz egen de. Peki uyla başı zor egen. Beni daha su sepet yanlar geçe var egen onu. Popsiki uyga borib uxlaymiz. Xotin bilan bitta gaplashib ko'ringiz-chi, 10% qizil ko'rsatdingmi? Baribir ham balkim biror narsa chiqib qolar. Balkim o'xshir. Balkim o'xshamas. Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Otun kokta rasmına kok. Kimi kok ama iş konadı. O zaman tayyor deb qisqa aytgan ekan. Mayli, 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 mayli deb hech narsa deya olmaymiz. Tayyor deb qisqa aytgan bo'lsa, hop. Ay. Uyda o'zi biror narsa qilsa bo'ladimi? Ovqat moqsad deganlarday. Mana shu ko'chadan yo fast food yuramanmi? Ah, uchi yig'ib chiqibdi, faqat bittasi qopdi do'stlar. Normal, normal lekin yig'ib chiqqani. Plastik butulka, metal, plastik. Mana bu nima yasalyapti? Здравствуйте, я собрал аренду. Yaxshi, yaxshi. Yaxşı, yaxşı dostlar. Barı bozun bittasına kaldı, sen de yıkıysan bu oldu. Yaxşı yakında, yaman bittim. Hop. Bir yüzde 33 bin var. Tok değil, sen bu yok. Şu, ne iş buldu, attı. 122 bin. Ben bu 105 bin. Ben bu 5 plus 2, 2 plus 1, 1 plus 1. Ben bu da 5 plus 2. Davet. Orada. Zaten через какое время будет закончить строительство? Ben uyum böyle de bu doğru mu ki? Arendeyi veremem. Ooo. Normalde dostum ama uyum boladım. Arayın da veremek hem bir oğlum. 28 bin pulum kaldı. No, niçe o? 28 bin pul. Normalde pul. Şimdi 28 bin lan bize bilesem ne kılamız? 28 bin lan bize bonamız, bunda kılamız, kajinoge bonamız. Peki hayatımda tekrarlamayalım. Bunu açtım dostum. Dokulayla kadar yine basamız. Kartonanı açamız, bunu açamız. Bunu görücü koymadım, hayli. Zorun boş için silah yüktürmeyiz. O zaman bunu make edeyken, açıp taşıdım bunu. Ha, bu hayli dostlar. Ben şu kazino dikerim. Kazino dikerim atması gereği, no, fazla kalırlar. Oo, oo, böyle. O zaman da ne iş provattı? Normal dostlar, normal. Bula bilan gaplashib bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Hop, Blackjack. Давайте, minna o'ynaylik, deal. It.
Ben şu mende bazı yuttum yutkızım benim adı böldü. Hımayla. Oy, bak koydum. Mənim dostlar shotda video tugatamiz. Hamma ko'rib rahmat. Keyingi videoga o'ylaymanki, o'sha narga uyim ham qurilib bitgan bo'ladi. Hozir hamma har soson o'tdi, lekin videolarni ko'rish uchun. Eh, bagon.